İnternette en ko'p tarqalgan firibgarlik sxemasi haqida tanishing. Sizga Telegram, Instagram yoki shu kabi ijtimoiy tarmoqlardan oppoq chiroyli ketib olgan qiz yozadi. O'zini Avstraliya, Kanada yoki Amerikalikman deb tanishtiradi. Haqiqatan ketib olgan, yelkalari ochiq, oppoqqina qiz. U qandaydir investitsion kompaniyaning vakili sifatida o'zini tanishtiradi. Bizning kompaniyamizda juda ko'plab investorlar qisqa muddatda pul tikib, o'z pullarini ko'paytirishadi, daromad qilishadi deb ma'lumot beradi. Sizga ham aytaylik $100 pul kiritib ko'ring, ma'lum bir muddatdan so'ng siz buni isbotini ko'rasiz deydi. Siz ha $100 kichkina pul ekan deysiz, kiritasiz, investitsiya qilasiz. Ma'lum bir muddatdan so'ng haqiqatan o'sha $100 pulingiz aytaylik $200 bo'ladi. Va ular sizga ushbu pulni yechib olish imkoniyatini ham yaratib beradi. Siz haqiqiy real foydani ko'rganingizdan keyin ishonchingiz ortadi va keyingi gal kattaroq pul bilan ikkilanmasdan kirasiz. Aytaylik, keyingi gal $1000 pulingizni $4000-$5000 qilasiz. Lekin o'sha pulni yechayotgan mahal ular sizga qandaydir qo'shimcha soliq to'lashingiz kerakligi haqida ma'lumot berishadi. Siz hisobingizda turgan $4000-$5000 pulni ko'rib, yaqinlaringizdan qarz olib bo'lsa ham o'sha soliqni to'laysiz. Maqsad kattaroq pulni yechib olish. Lekin o'sha oxirgi to'lagan pulingizdan so'ng ular shunchaki g'oyib bo'lishadi. Sizni esa blokka tiqishadi. Siz esa dodingizni kimga aytishni bilmaysiz. Hurmatli o'zbek xalqi, bunchalar ham sodda bo'lmang. Qiynalib peshona teringiz bilan topgan pulni qandaydir firibgarlarning qo'liga qo'sh qo'llab topshirmang. Avval o'zingiz o'rganing. Internetda hozir to'g'ridan o'g'ri ko'payib ketdi desang mubolag'a bo'lmaydi. Har qanday veb-sayt yoki ilovani undan oldin boshqalar foydalanganligini yaxshilab ko'ring, ularning fikr-mulohazalarini o'rganing. Firibgarlar sizga shunday don sepishadi. Siz esa o'sha donni cho'qiyman deb tuzoqqa tushganingizni bilmay qolasiz. Shu kabi foydali ma'lumotlardan doim boxabar bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.